Assalomu alaykum, hurmatli Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Man Navoiy viloyatidan sizga murojaat qilmoqdaman. Ism-sharifim Kasimova Dilnoza. O'zim yolg'iz onaman. Yotoqxonada yashayman. 3 nafar farzandim bor edi. Katta farzandim Mirziyoyeva Ruxshana. 2020 yil 14 oktyabr kuni poliklinikaga midas motor ko'rigidan o'tish uchun ketayotgan vaqtida Sputnik dahasida o'sha piyodalar uchun mo'ljallangan yo'lakda o'tmoqchi bo'lib turgan vaqtida katta tezlik bilan kelayotgan Berejlovskiy tashkilotiga tegishli chiqindi tashish yuk mashinasi urib yuborganligi sababli og'ir tan jarohati olib, qizim voqea joyida vafot etdi. Bu haydovchiga hech qanday chora qo'llanilmadi. Hech qanday jazo berilmadi. Mana 3 oy bo'ldiki, hali bu haydovchi ochiqlikda yuribdi. Bormagan joyim, murojaat qilmagan joyim qolmadi. Hech kim yordam bermayapti, hech kim eshitmayapti. Nahotki bir insonni o'limi hech kimni qiziqtirmasa, nahotki o'sha tashkilotga nisbatan hech qanday chora qo'llanilmasa, o'sha Berezovskiy chiqindi tashish avtomashinalari nosoz ahvolda. O'sha kuni qizimni urib ketgan mashinani ham tormozi ishlamagan ekan. Eshitishimizcha, o'sha kuni endi guvohlarga aytishi bo'yicha mashinani tormozi ishlamadi degan shofyor. Lekin mashinani soz deb chiqarib beryapti. Bu yerda nohaqlik bo'lyapti. Hurmatli Prezident, sizdan iltimosim shuki, shaxsan o'zingiz shu Berezovskiy tashkilotini avtotexnikalarini o'zingiz tekshirishingizni iltimos qilaman. Shu chiqindi tashish mashinalari shaharimizda juda katta tezlikda yuradi. Qoidaga rioya qilmaydi. Svetoforga yoki pishoxotga umuman rioya qilmaydi bular. Mani farzandimni urib yubormasdan oldin ham shu Berejlovskiy tashkilotiga tegishli chiqindi tashish avtomashinalari 1 oy oldin avtoavariya sodir qilib ogohlantirish olgan edi. Buni internet tarmoqlarida o'qib eshitgan edim. Qizimni avtohalokatidan keyin ham mana kuni kecha internet tarmog'ida eshitishimcha, ko'rishimcha yana avtoavariya sodir qildi. Bir Matiz'ni urib yuborib, yana bir insonga jabr yetkazib, yana bir oilaga zarar yetkazdi. Nahotki shu tashkilotga nisbatan yoki shu chiqindi tashish avtomashinalariga nisbatan biron bir chora qo'llanilmasa, iltimos, hurmatli prezident, shu chiqindi tashish avtomashinalariga nisbatan nazoratni kuchaytirishingizni iltimos qilaman. Tartibga chaqirilsin ular. Shahar o'rtalarida unaqa katta tezlikda yurishlari, ularni ko'p qoida buzishlari insonlarni o'limiga olib kelyapti. Man xohlamayman yana bir onani farzandidan ayrilishini yoki yana bir insonni o'z yaqinidan ayrilishini xohlamayman. Shuning uchun sizdan iltimos qilib so'rayman. Shu tashkilotni o'zingiz nazoratga olib, tekshirishingizni so'rayman. Texnikalari yaroqsiz ahvolda. Haydovchilari juda qo'pol haydaydi. Bilmadim, bu tashkilotni boshlig'i kimga buncha ishonadi? Yoki bir orqasida bir suyanadigan insoni bormi, ishonadigan odami bormi bilmadim, lekin hech kim bunga hech qanday chora ko'rmayapti. Aynan shu insonni texnikalari, shu tashkilotni texnikalariga hech kim chora qo'llanmayapti. Mana farzandimni ham urib ketdi. Farzandim olamdan o'tdi. Kelib biror bir kimsa bir xabar olgani yo'q. Yo o'zi kelib bir hol ahvol so'ragani yo'q.
shunga o'xshash uquvsiz haydovchilarni deb qanchadan qancha insonlar zarar ko'ryapti. Birgina qizimni o'limini orqasidan mana farzandimni ham urib ketdi. Farzandim olamdan o'tdi. Kelib biror bir kimsa bir xabar olgani yo'q, yo o'zi kelib bir hol ahvol so'ragani yo'q. Shunga o'xshash uquvsiz haydovchilarni deb qanchadan qancha insonlar zarar Berezovskiy tashkilotini rahbarini hokimiyat bilan qandaydir aloqasi borki, viloyat hokimi bilan hokimiyatdan odam yollab, meni chaqirtirib, menga shu tashkilotga nisbatan yo haydovchiga nisbatan da'voyim yo'q deb yozib berishimni so'rashyapti. Hatto menga pul ham taklif qilishdi, 10 million so'm. Shu pulni olib, da'voyim yo'q deb aytasan. Man qarshilik bildirdim. Mani ishga qo'yishga va'da berishdi. Obodonlashtirishga ishga qo'yamiz. Doimiy ravishda ishlaysiz. Faqat evaziga siz bizga shu tashkilotga nisbatan, haydovchiga nisbatan da'voyim yo'q deb yozib berasiz deyishdi. Man tushunmadim bu. Bu insonlarda u tashkilotga nisbatan qanaqa aloqasi bor? Axir men ham bir ojiza jabrlanuvchi fuqaroman. Nahotki hokimiyat menga yordam berishdi o'rniga. Men katta yo'qotish qildim, farzandimni yo'qotdim. Menga yordam berishdi o'rniga, menga ularga nisbatan da'voyim yo'q deb yozib berishligimni so'rashyapti. Haqiqat qani? Men haqiqat tarafdoriman. O'sha kuni chiqindi tashish mashinasi qizimni urib yuborgan kuni viloyat hokimini o'zlari borib, o'sha yerda o'z ko'zlari bilan ko'rgan, o'zi guvoh bo'lgan hamma voqeaga, hatto yo'llarni, qonlarni o'zi yuvdirtirgan, nahotki o'sha inson ham menga yordam berishdan bosh tortdi. Nahotki o'sha inson ham qizimni o'limiga sababchi bo'lgan shirkatni, qizimni o'limiga sababchi bo'lgan moshinani, o'sha haydovchini, o'shalarga nisbatan chora ko'rishni o'rniga, aksincha manga da'voyim yo'q deb aytishimni so'rashyapti. Hurmatli prezident, sizdan o'tinib so'rayman. Bu ayolni orqasida hech kimi yo'q, ajrashgan, olamdan o'tgan qizni otasi yo'q, orqasida so'rovchisi yo'q deb bular asta sekinlik bilan ishni yopdi yopdi bosdi bosdi qilmoqchi. Shunday qilyapti ham. Manga hech kim yordam bermayapti. Bular o'zaro tanish bilish qilib, to'g'ri, u shirkat boshlig'i bir obro'li insondir. O'sha uchun o'shalarga yon bosyapti. Tegishli joylarga murojaat qilsam, meni rad javobimni berishyapti. Man o'zga choram qolmaganligi uchun sizga murojaat qilishga majbur bo'ldim. Iltimos, yordam bering menga. Axir o'sha insonlar ham inson-ku. Ularni ham farzandlari bor-ku. Agar mani kunim ularni boshiga tushganda nima qilgan bo'lishardi? Shu savolimga javob berishsin. Vijdonan, insofi bo'lsa agar. O'sha tashkilot boshlig'i Arman. Sanda ham qiz farzand bor-ku. Mani qizimni boshiga tushgan tashvish sani farzandingni boshiga tushsa, mani boshimga tushgan tashvish sani boshingga tushsa nima qilgan bo'larding? O'sha tashkilot boshlig'iga yoki o'sha haydovchiga yon bosadigan insonlar mani o'rnimda bo'lganlarida nima qilgan bo'lardizlar? O'zlaringizni farzandlaringizni boshiga shu tashvish tushganda, shu hodisa bo'lganda, o'shanda ham tanish bilish qilib, indamay ko'z yumib ketavergan bo'larmidinglar?
Nahotki bir ojiza ayolni eshitadigan, uni tushunadigan bir inson bo'lmasa. Farzandimni vafoti, bu voqea mani oilamga juda og'ir bir zarba bo'ldi. Katta yo'qotish bo'ldi. O'z yomon ta'sirini ham ko'rsatdi va zarar yetkazdi. Qizimni o'limi sababli ikkinchi farzandim kuchli stress olgani uchun miyasida iligi qochib, sudurgi kasalligiga chalinib qoldi. Hozirda o'g'il farzandimni davolatyapman. Bu voqea men uchun judayam og'ir bir dard bo'ldiki, yolg'iz boshimga shuncha ko'rgulik, shuncha tashvish, qizimdan ayrilishim, undan judo bo'lishim, bir yoqda o'g'il farzandimni dardga chalinib, uni davolatish, qayerga murojaat qilmay, menga hech kim yordam ko'rsatmayapti, yordam bermayapti, hatto eshitishni ham xohlamayapti. Hurmatli prezident, sizdan o'tinib so'rayman, iltimos yordam bering. Faqat haqiqatni, faqat haqiqatni, haqiqat bo'lishini xohlayman. Nohaqliklarga chek qo'yilishini xohlayman. Yana bir ona men kabi kuyib qolishini xohlamayman. Shuning uchun bunaqa nohaqliklarga chek qo'yishlaringizni, bunaqa tashkilot rahbarlarini tartibga chaqirishlaringizni, insofga chaqirishlaringizni so'rayman.